Muborak Qurbon hayiti munosabati bilan aholini davlat tomonidan qo'llab-quvvatlash va mehr-saxovat tadbirlarini samarali tashkil etish to'g'risida Prezident qarori qabul qilindi. Unga ko'ra, ayrim toifadagi bemorlar tibbiy tekshiruvdan o'tkaziladi, jarrohlik amaliyoti va davolash bilan bog'liq xarajatlari qoplab beriladi. Jumladan, 10 ming nafar og'ir va nogironlikni keltirib chiqaradigan kasalliklarga chalingan bolalarda jarrohlik amaliyoti o'tkaziladi. 2300 nafar onkologik, gematologik va onkogematologik tashxisi qo'yilgan bemorlar tibbiy tekshiruvdan o'tkaziladi hamda davolash va jarrohlik amaliyoti amalga oshiriladi. 350 nafar bemorda jigar va buyrak transplantatsiyasi amaliyotlari amalga oshiriladi. Va eng muhimi, ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalarga ham alohida e'tibor qaratilmoqda va xususan 8 mingdan ortiq yetim bolalar va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan, shu bilan birgalikda vatan sarhadlarini himoya qilish yo'lida qurbon bo'lgan ota-onalarning farzandlarining omonat hisob varaqalariga 200 AQSh dollari miqdorida pul mablag'lari o'tkazib beriladi. Shuningdek, davlat ta'minotidagi oilalar, yolg'iz keksalar va parvarishga muhtoj nogironligi bo'lgan shaxslar oziq-ovqat mahsulotlari bilan ham ta'minlanishi ko'zda tutilgan. Bundan tashqari 500 ta masjidda zamonaviy tahoratxonalar qurish va ta'mirlash, joylardagi qabristonlarni obod qilish ishlari ham amalga oshiriladi. Mazkur chora-tadbirlar Vaqf xayriya jamoat fondiga ajratiladigan 690 milliard so'm mablag' hisobidan moliyalashtiriladi.